Ayni paytda hududlarda aholining turli muammolari, hayotiy masalalarini hal etishga qaratilgan qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Ulardan biri bu ichimlik suvi ta'minoti bo'lib, birgina Namangan viloyatining Pop tumanida obod qishloq, obod markaz hamda investitsiya dasturlari doirasida ko'lamli ishlarga qo'l urilgan. Mutasaddilarning ta'kidlashicha 2020 yil yakuniga qadar Pop tumani jami aholisining qariyb 88% ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlanadi. Mana shunday tarzda qo'lga paqir ko'targan holda 6-7 kilometr uzoqlikka borish mashaqqati nechog'lik ekanligini buni popliklar juda yaxshi bilishadi. Chunki ular uzoq yillar davomida mana shunday mashaqqat bilan yashashdi. Bu qiyinchiliklar endi asta orta qoldi. 219 ming nafar aholi yashayotgan Popda tasavvur qiling, faqat 35% aholiga toza ichimlik suv yetib borgandi xolos. Tumanning Farg'ona bilan tutashgan qismida olib borilayotgan ikki bosqichlik loyihaning birinchi bosqichida 7 milliard evaziga mana shu inshoot ishga tushirildi. Muhimi, uchta qishloqning 780 ta xonadoniga suv kirib bordi. Aholi bugungi kungacha tasavvur qiling 5-6 kilometr naridan suv tashib pulga sotib olib ichgan suv. Eng yaqini. Uzog'i 50 kilometrgacha bo'lgan ekan. 50 kilometrgacha Yangobod, Yangir degan joylargacha tashib ichishadi. Buni endi faqat ko'rgan odam his qiladi-da. Yana bir og'riqligi ular yo'l kira qilib transportlarni yollab ham suv tashib ichishgan. Ularga bir kunlik suv ham qimmatga tushgan. Mana bugun hammani xursandchiligi cheksiz. Sababki uylariga suv kirib kelyapti-da. Ilgari bu narsa bir ertakdagi gap edi-da biz uchun. Bu yerda yana bir xayrli ishga start berildi. Urug'lash ishlari boshlandi. Nasib bo'lsa, yaqin kunlarda Popning yana bir hududidan aholi uchun toza ichimlik suvi chiqariladi va popliklarning yana necha yillik orzulari ushaladi. Mana shu inshoot to'liq ishga tushgandan so'ng Popning 27 ming aholisi toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Urug'lashdan 4 ta hududimiz bor. 4 ta hududimiz shu hududga 200 metrlik chuqurlikda skvarjin qaziladi. Bundan tashqari bu yerda 2500 kubalik rezervuarimiz bor. Demak, toza ichimlik suvini bu yerda saqlanadi. Bundan keyingi obyektimiz yetta nasosli stansiya. Nasosli stansiya hozirgi kundagi talablarga javob beradigan nasoslardan o'rnatiladi. 21 milliard mablag' ajratilgan loyiha shu yilning yakuniga qadar ish boshlaydi. Popning umumiy aholisining 65% suv muammosiz yashaydi.